Yoz fasli sayohat qilish uchun eng qulay payt sanaladi. Shu sababdan ham ko'pchilik ta'til paytlarini atayin shu faslga mo'ljallashadi. Chunki barcha joylar so'lim va bahavo bo'ladi. Bugungi ko'rsatuvimiz orqali ham Buloqbosh tumanidagi ziyoratgoh hamda dam olish manzillarini ko'rsatishni niyat qilganmiz. Buloqboshning so'lim tabiati, zilol suv bo'yidagi dam olish maskanlarida yoz faslida keluvchilar soni talaygina ortib boradi. Shimoliy tomoni adirliklar bilan o'ralgan, janubiy tomoni chulustun tog' tizmalaridan iborat ushbu maskanda maroq bilan hordiq chiqarib ketishingiz mumkin. Buloqboshi deganda barchaning xayoliga birinchi galda Shirmon buloq dam olish maskani kelsa kerak. Supalarda mazza qilib dam olish, buloq suvidan ichish, Farg'ona kanali irmoqlari bo'ylab sayr qilib yurishni barcha xush ko'radi. Shirmon buloq dam olish maskanida dam oluvchilar uchun bir qator shart-sharoitlar ham yaratilgan. Hattoki 16 kishiga mo'ljallangan mehmonxona ham tashkil etilgan ekan. Sababi bu yerda sahardagi havoning shifobaxshligi aniqlangan. Tong saharda bu yerga kelib to'yib nafas oladigan bo'lsangiz, nafas yo'llari kasalliklariga katta foydasi borligi aniqlangan. Dam oluvchilarning ko'pligini ko'rib, barcha sayohat qilishga qiziqishi ortib borayotganligini ko'rish mumkin. Qobiljon aka, viloyatimizda dam olish maskanlari ko'pda. Ayniqsa keladigan o'sha mahalliy mehmonlar ko'p keladigan manzillardan biri bu Shirmon buloq dam olish maskani. Buloqboshda bu kabi manzillar, dam olish maskanlari ko'p. Suv yoqasida joylashganligi uchun. Endi bu manzil to'g'risida gapirib o'tsangiz, mavsumda qancha bo'ladi mehmonlar, qanaqangi xizmatlar ko'rsatiladi? Avvalo bu manzilda o'zingizlar mana ko'rib turganingizdek, obodonlash ishlari qanchalik ahamiyatga egaligini ko'rib turdinglar. Mana hozir kelib ketuvchilar, uzoqdan keladigan mehmonlar uchun mana mehmonxona ham bu yil qurib bitirildi, ishga tushirildi. Qancha xizmat ko'rsata oladi? Qancha qolish? 16 ta mehmon bir paytda o'zida dam olishadi bu yerda. Bu yerda ichki sharoitida suv, gaz, umuman kelib kelgan mehmonlar uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Televizor ham yo'q bor. Bu yil ishga tushirildi. Endi bir kunda 400-500 ta agar bir xo'jalik, bir alohida guruhlar bo'lsa kelib dam olib keta oladi. Endi undan tashqari aylanib, ziyorat qilib, mana sharsharada yoki boshqa shu tabiatidan ko'rib dam olib ketuvchilar ham endi bir sonini aniq ayta olmayman, lekin ko'pchilik tashkil qiladi. Ko'p, juda ham ko'p. Yoz issiq kunlari ko'pchilik tashkil qiladi. Ko'p joylardan kelishib, bu yerda dam olib, mana hamma sharoitlar bolalar uchun ham. Yosh bolalar uchun ham o'yingohlar qilingan, mana ular ko'rib turibsiz, bular kelib ota-onalari bilan kelganda shu o'yingohlarda bular ham o'ynab, kattalar o'tirib bu joyda dam olib ovqatlarni endi qardosh chiqarib ketishlar mumkin. Endi bir narsani so'ramoqchiman. Endi nimaga aynan Shirmon buloq deyilgan? Nima sabab bo'lgan? Chinorlar ham ko'p bu yerda. Umuman ekologik muhit juda ham yoqimli. Kelsangiz salqin ob-havoni his qilasiz-da. Endi bu Shirmon buloq nima sababdan Shirmon buloq deyilganini aniq bir faktlar aytolmaymiz. Bu narsa hammasi rivoyatlarga borib qataladi. O'sha payg'ambarimizni bir sahobalari bir zamonlar shu joydan o'tayotib, chanqagan holatida o'zini ulug'i bilan bo'lgan shu chanqoqni qondirish maqsadida shu yerda suv ichgan. Ichgan paytida shu suvda shu chiqayotgan buloqdan chiqayotgan suv o'sha paytda endi sho'rroq bo'lgan. Ichib chanqoqini qondirib duo qilib bu shirin buloq ekan deyilganda endi shu sabab shu joyda suvi shirin bo'lgan. Chanqoq muzdek chanqoqni qondiradigan. Shu sabab bo'lib shirin buloq sabab bo'ldi. Nomi shirin buloq bo'ldi deyiladi. Endi bilamizda o'sha kelgan mehmonlar, mahalliy bo'lsin, xorijliklar bo'lsin, keladigan bo'lsa o'sha suvdan tatib ko'radida. Endi bu shifobaxsh bo'lsa kerak bu. Ko'plab dardlarga davo bo'lsa kerak. Albatta, endi bu suvni tarkibida endi o'rganilgan, endi ko'proq temir moddasi ko'p deyiladi. Bu endi kamqonlik yoki boshqa bir kasallarga mana qon bosimi yoki boshqa bir yurak kasalliklarga davo deyiladi. Buni yaqinda o'rganildi. Buni alohida laboratoriya
rakasından otkazılıp, tek şuradan otkazılıp, hazır şu suda kadağlanıp, 5 litre, 10 litre kadağlanıp, yurtta yerge tarikatıya yaptı hazır. Bana şu yüzde körüp durganı halatıydı, şu eskalatörde, şu yerde, Allah'ı da sularda narka arzan, bulayet boyunca, büyütme boyunca, yani obarı tarikatıya verdi. Bunu albatta laboratuvarda otkazılıp geldi, Taşkent'de. Bunun içimli suyunu, kandaya halatı, kusiyatları örgendirgenden ki, hazır, Borgan sarı kundan talep şey yaptı, o şakaya büyütmez borgan caylarda o barı verildi. Yani haricilik mihmalar hem kelip duradı mı bu yörgü, özlerinin fikirlerine ait bitişedi mi? Yani haricilik mihmalar desem, doğrusunu açık yere gelişedi, lakin bunlarda hala biz kobrak içki turizm boyunca mesela, boyunca bana yani bir yerde her yılı obadalaşı işini tuhta geliyor. Bana büyülme o mihmahana işe düştü. Oyungahlarda yenge, oyungahlar yaş bala için kılındı. Bana su taşkil kılındı. Yani de joylarda yana bana çıkan joyciz gördüğü şerşerhanı atıraflar yana uzlaştırıldı. Çünkü kelim damalı götürdü yerlerden taşkarda yürüp, yürüdüğü şu skamekeler kılındı. Onlar o şu suda boyda oturup Allah'a da damalardı. Yani şuna kadar halatlar yılgın yılgın çıkana kadar tutaşıyor. Yengeli yengeli. Yani haricili mehmalar gelsin, doğru, hazırça bizde kamerağa gelinlerdi. Yani bir mehmanları bulamadı. Rusya'da, yani başka taraf Türkiye'den gelişti, görüştü. Yani onlar kimler bulandır ki gel? Git tercümanlar bulan. Yok, onlar yani o şeyde kimlerde işleyen, o şeyde onlar da takilip de gel. Ki gel, görüştü, havas kıldı. Yani bizde Kubrak, Mano, Bukhara, Samarkand, Horaz. O şeyden geldiğin yerler, yani bu tarafta, bu tarafta, Vaha tarafı, bu taraf hakikaten. Bir de bana su masalası. Tabiatı bana karın çıralım. Tabiatı solum. Solum. Şunun için bizde içki turizmde kıbrak itibarı uzumuzda Respublika'nın içinden ulaşlardan kelerden mehmallar kıbrak. Hatto ki qo'shni Qirg'iziston Respublikasidan keluvchilarning soni ham ortib borayotganligi va bu yerlar ularda katta ta'sirot qoldirayotganligi xursand qiladi. Biz mana Qirg'izistonda o'sh shahridan keldik. Bu Shirmonbuloqda juda yaxshi oromgoh joy uchun har doim kelib dam olamiz. Bu yil 4-chi marta kelishim. Judayam havosi toza, yaxshi, odamlari ham, joylari ham yaxshi. Biz kelib zavqlanib dam olib ketishga o'rganib qoldik. Bu yil mana 3 oy yozichi, men 4-chi marta kelishim. Bola chaqamni, nevaralarimni olib shu yerda dam olib ketyapmiz. O'zbekistonda yaxshi joylardan biri mana shu Shirmonbuloq. Bu yer ziyoratgoh joy. Qancha-qancha insonlar kelgan. Mana bizi ham qadamimiz shu yerga yetibdi, biz ham kelib dam olyapmiz. Andijonda bog'i shamollarga bordik. Ko'proq bu yoqqa kelyapmiz. U yerdan ko'ra bu yer sal bizga yoqqan uchun ko'proq shu yerga. Ham yaqinroq. Suvlari bor, men dam olamiz. Nevaralar ham qayerga desa Shirmonbuloqqa deydigan bo'lib qolishdi. Shuning uchun Allohga shukr, mana tan jonimiz sog' ekan kelib dam olyapmiz. Hozirda bu yerda yanada keluvchilarga shart-sharoitlar yaratish borasida qator ishlar qilinmoqda ekan. Suvga tikilasiz-u, dardlaringiz oz bo'lsa-da ariganday tuyuladi. Biz birga sayohat qilamiz ijodkorlari. Bugun Shirmonbuloq dam olish maskaniga keldik-u, suvga tikilib, rosti kayfiyatimiz ko'tarildi. Bu yerga kelgan dam oluvchilar ham ko'zini yumib oladi-u, suvdan taralayotgan o'sha uchqurlarga terilib mazza qilib hordiq chiqarishadi. Bu yerdagi barchani ko'rib esa shundan-da dam olish qanchalar yoqimli ekanligiga guvoh bo'lasiz. Va Shirmonbuloq o'sha mashhur bulog'i bilan juda ham mashhur bo'ladi va avvallari bu buloqni yovvoyi buloq, ya'ni Shirmon yovvoyi buloq, yaylovdagi buloq deya nom berishgan ekan. Va hozirda esa ko'plab dam oluvchilar bu yerga kelib, buloqdan suv ichib bu yerdagi dam olish maskanlarida mazza qilib hordiq chiqarib ketishlari mumkin bo'ladi. Bugungi ko'rsatuvimizda yuqorida aytib o'tganimizdek, buloq boshidagi go'zal manzaralarni sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz va siz ham yoz o'tib bormoqda. Kun
kuz kelmoqda. Kuzda ham mavsum bo'ladi, lekin yozda bu kabi suvli, bahavo, ekologik toza joylarga keladigan bo'lsangiz, bu dam olish deb qo'yibdi. Sizga ham tavsiya qilamiz. Keling, ko'ring, mazza qilib hordiq chiqaring. Dam olishga borishni istaganlarning xayoliga birinchi galda nima keladi? Bilasizmi? Dam olishga boraman, suppada mazza qilib hordiq chiqaraman. Muzdekkina suvga tarvuz va qovunlarni solib qo'yaman u, ana dam olishim, mana dam olish deyishadi. Yoz o'tib ketmoqda, yozni so'nggi kunlardamiz va siz ham kech qolmagan holatda mana shunday ekologik toza holatga keling. Yaqinlaringiz bilan, oila a'zolaringiz bilan suppada mazza qilib o'tirib, suvni bo'yida hordiq chiqaring. Keyingi manzilimiz tomon ketmoqdamiz. Buloqbosh tumanidagi Yigit Berim ziyoratgohi haqida ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Ushbu ziyoratgohga biz ham yo'l oldik. Manzilda ziyoratchilar uchun sharoitlar yaratilganligi bizni quvontirdi. Biz Buloqbosh tumani bo'ylab sayohatimizni davom ettirmoqdamiz va galdagi manzilimizga keldik. Har bir tumanda, shaharda bilamizki, ziyoratgohlar, madaniy meros obyektlari talaygina va bu galgi manzilimizdan yana biri Yigit Berim ziyoratgohi. 2019 yilning 4-oktyabrida moddiy madaniy merosning ko'chmas mulk obyektlari milliy ro'yxatiga kiritilgan ekan. Ammo bu yerda na ma'lumotlar taxtachasini ko'rish mumkin. O'zi madaniy meros obyektlari to'g'risida ma'lumot beruvchi soha mutaxassislari kamligini barchamiz bilamiz. Lekin bu kabi manzillarda ma'lumot beruvchi va madaniy meros obyektlari to'g'risida o'sha tarixi umuman olganda ma'lumotlarga ega inson bo'ladigan bo'lsa, albatta viloyatimizga keluvchi sayyohlar soni ortib boraveradi. Ammo qay bir manzilga bormang, u yerda mutaxassislarning kamligi sababli qiyinchiliklarga uchrashimiz aniq. Va bu to'g'risida ham internet tarmoqlari orqali ma'lumotlarga ega bo'ldim, lekin bunda ham joylashtirilmagan Yigit Berim ziyoratgoh to'g'risida va bizni mutaxassis bilan keyingal suhbatimizni qo'yib o'tamiz. Ammo bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, soha mutaxassislari, turizm vakillari, madaniy meros sohasi vakillaridan bir narsani so'rab qolgan bo'lar edik. Har bir shahar va tumanda joylashgan shu kabi madaniy meros obyektlarida mutaxassislarni yetishib chiqarsa yoki bo'lmasa o'sha tadbirliklari tashkil etilsa, viloyatimizda ham turizm salohiyati oz bo'lsa-da yuksalib borgan bo'lar edi. Chunki chet elliklar, xorijlik mehmonlar, umuman olganda mahalliy mehmonlar birinchi galda keladigan bo'lsa viloyatimizning shahar va tumanlariga ziyoratgohlar to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishni istashadi. Zamonaviy binolar doimo aytib o'taman. Xorijliklarni zamonaviy binolar bilan hayratlantira olmaymiz. Ularga bu kabi ekologik toza muhitdagi ziyoratgohlar, dam olish manzillari ularni qiziqtiradi. Va soha mutaxassislaridan, turizm vakillaridan shu narsani so'rab qolgan bo'lar edik. Va sayohatimizni davom ettiramiz. Bu yerga kelsa-yu, ammo bu inson kim bo'lgan, ma'lumotga ega bo'lmasa, bu ham ajoyib. Kimdir ma'lumot bilar deya mahalla raisini so'zga tortdik. Buloqbosh tumani Qumari mahalla fuqarolar yig'ini hududiga joylashgan Yigit Berim ziyoratgohi 9-13 asrlardagi voqealarga to'g'ri keladi. Buni hozirgi kunda bizning qo'limizda qo'lyozma yoki masalan bir tarixiy shaxslardan qolgan anaqasi yo'q, lekin shu yerda yashayotgan otabobolarimizdan, eshitgan momolarimizdan qolgangi bir ro'yxatlarga asosan Yigit Berim ziyoratgohi shunaqa ziyoratgohki, bu yerga kelib shu hududimizdagi imomata ziyoratgohidagi imom azam farzandlari kelib ham g'orga kirib ketishdan oldin shu ziyoratgohda kelib xudoga tavba tazariklar qilib kirib ketgan ro'yxatlar ham bor. Shu bilan birgalikda Yigit Berim endi ashu dinni targ'ib qiluvchi insonlarimizning farzandlari bo'lib, bu yerda shahid ketgan
deb hisoblanadi. Biz o'sha eshitishimiz bo'yicha, lekin hozirgi kunda shu yigit birim ziyoratgohida O'zbekistonimizni barcha viloyatlardan qolaversa, qo'shni Qirg'iziston Respublikasidan, Qoraqalpog'iston Jumhuriyati Respublikamizga hududdagi fuqarolar kelib turib, ziyoratgohga kelib, ziyoratni qilib ketadi. Ziyoratgohimiz 2018 yili prezidentimizni qaroriga asosan shu hududdagi ziyoratgohlarni rivojlantirish maqsadida chiqqan farmoyishiga asosan ish boshlanib, bizi chegara hududimizda tog'li zonada joylashganligi sababli bu yerni rivojlantirish yoki bo'lmasam shu ziyoratgohga keladigan ziyoratchilarga sharoit yaratish maqsadida tumanimiz hokimi, qolaversa sektor rahbarlarimiz, mahalla faollarimiz ishtirokida bu yer qaytadan rekonstruksiya bo'lib qurilishlar barpo qilindi. Shu bilan birgalikda 2021-2023 yillari shu yerda yana ham qulaylik yaratish maqsadida ishtirokchilar o'zlar ko'rgandek namozxonalar yoki bo'lmasa shu aholini dam olib ketish uchun bir qo'shimcha sharoitlar yaratilmoqda.